Mana hozir Kankundamiz 26 oktyabr 2023 yıl. Qanday sharoitda bular baklajon yetiştiryapti? Baklajon yetiştirganda ham bular o'sha no-till texnologiyasini qo'llagan holda toshli yerlarda baklajon yetiştiryapti. Baklajonni bular asosan o'sha Yevropa davlatlariga eksport qiladi ekan. Eksportni Yevropaga borib tushishi 3,5 dollar atrofida deyapti. 1,5 dollar bu transport uchun, 2 dollar atrofida bularni har bir kilogrammiga hosil uchun, mevasi uchun. Demak 3,5-4 dollar atrofida tushib boradi ekan. Endi bilaveringki, Yevropada qanday narx buni narx. Ular endi buni iste'mol qilishi, bular bu yerda o'sha pestisitlar, gerbitsitlarni kam ishlatilgani. Biz endi organik mahsulotmi deb so'raganimizda bular aytdi, yo'q, organik mahsulot emas, chunki pestisitlar ishlatadi ekan. Ana lekin baribir ham o'sha tabiatga yaqinlashgan holda, tabiatga zarar yetkazdirmasdan o'sha hosilni yetishtirayotganligi juda ham katta taqsinga sazovor desak bo'ladi. Mana o'simlik qoldiqlarini ko'ryapmiz bu yerda. Ham tosh, odamlar mana ishlayapti, odamlar ishlayapti. Qo'l kuchi juda ko'p ishlatiladi ekan. Ana o'shalarni ham hisobga olgan holda bular o'sha Yevropa davlatlariga sotayotganda ana shu standartlarga javob berayotganligi ham bu yerda asosiy e'tiborga olingan. Yevropa bulardan import qilishi uchun endi u bozorda bu toza mahsulot sifatida, tabiiy mahsulot sifatida ko'riladi.